Qimmatbaho metallar ishlab chiqarish sanoat taraqqiyotining tayanch ustunlaridan biri hisoblanadi. Bu soha nafaqat milliy iqtisodiyot barqarorligini ta'minlaydi, balki eksport salohiyatini yuksaltirib, strategik zaxiralarni boyitishda ham muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Mamlakatimizda mavjud konlardan oqilona foydalanish, yangi istiqbolli manbalarni aniqlash hamda ularni sanoat miqyosida o'zlashtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu maqsadda Olmaliq kon metallurgiya kombinati geologlari tomonidan Kovulda konining xomashyo bazasini kengaytirish, ishlab chiqarish jarayonlarining uzluksizligini ta'minlash yo'lida 2016-2022 yillar davomida Quyi Kenjasoy oltin konida keng ko'lamli qidiruv ishlari olib borildi. 2025-yilda esa mazkur konni o'zlashtirish jarayoni boshlanib, bugungi kunda kon kapital ishlari jadal sur'atlarda davom etyapti. Mazkur loyihaning mantiqiy davomi sifatida Olmaliq shahar sanoat hududida Kovulda oltin saralash fabrikasi qurilishi boshlanib, u Kovulda va Quyi Kenjasoy konlaridan qazib olinadigan rudani qayta ishlashga mo'ljallangan va yiliga 200 ming tonna xomashyodan qimmatbaho metallar ajratib olish quvvatiga ega. Bugungi kunda yangi fabrikaning ishlab chiqarish korpusida ishlar deyarli yakuniga yetkazilgan. Jumladan metal konstruksiyalar to'liq o'rnatilib, devorlarga 3900 kvadrat metr hajmda sendvich panellari va tashqi qoplamalar montaj qilindi. Ayni damda oynali bloklar hamda metal eshiklarni o'rnatish ishlari davom etmoqda. 2 qavatli ma'muriy xo'jalik binosi to'liq bitkazilib, oshxonada jihozlash ishlari nihoyasiga yetdi. Qurilish montaj ishlarini bajarishda kombinatimiz qoshidagi trest ishchilari ishlashmoqda. Fabrikaning ichidagi asbob uskunalar hammasi 100% ga o'rnatildi. Hozirgi kunda sinov ishlari amalga oshirilyapti va mana shu sinov ishlari amalga oshirilib, hamma uskunalarimiz, tegirmonimiz ishga tushgandan keyin tez kunlarda zavodni ham ishga tushirish ko'zda tutilmoqda. Hozirgi ayni davom etayotgan ishlarimiz obodonlashtirish ishlari bo'lib, gullar ekilyapti, daraxtlar ekilyapti. Muhandis texnik xodimlar va ishchilar uchun mo'ljallangan yordamchi inshootlarda ham ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Fabrika hududida elektr ta'minoti tizimi hamda yoritish tarmoqlari yo'lga qo'yilyapti. Yuk ko'tarish quvvati 25 va 2 tonna bo'lgan ko'prikli kranlar o'rnatilib, pulpa uzatish magistral quvurning montaj ishlari 90% ga bajarildi. Bundan tashqari, qo'riqlash xizmati uchun mo'ljallangan bino qurilishi hamda hududda keng ko'lamli obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari bosqichma-bosqich davom etmoqda. Xulosa o'rnida ta'kidlash joizki, ushbu yirik sanoat loyihasi Olmaliq kon metallurgiya kombinati strategiyasining muhim bo'g'inlaridan biri bo'lib, uning ishga tushirilishi mahalliy xomashyo resurslaridan samarali foydalanish, oltin ishlab chiqarish hajmini oshirish va milliy zaxiralarni yanada boyitishga xizmat qiladi.